Obunachilar, sizlar uchun Lada Priora topib qo'ydim. Moshina minishga tayyor, hech qanaqa ayb nuqsoni yo'q. 2016, holatlari yaxshi, ichki holatlari akkuratniy, Li9ga o'xshatib chexol polilar taqib qo'yishgan ekan. Ichlari. Kraskalari 30-35% deyishyapti. Moshinani hech qanaqa ayb nuqsoni yo'q. Iskalariga nechi buni sportniy qilib terilgan ekan mashinamiz. Qana motor aka bu? 1.6 atmosferani motor qo'yilgan. Ancha muncha mashinani damini beradigan mashina. Lada Priora. Aka o'ylab boshqarilar ekan. Narxi nechi pul dedingiz? Kami bor. 3,5 ming kami bor. Variant barter martellar bo'lmaydi, faqat narxi 3,5 ming kami bor. Telefon nomerlar 97lik 573 53 33. Telefon qilib baraka qilib olishlaring mumkin.